Aka, bolalarim o'ynayapti, bir minut vaqtim bor. Ой, тихо, Muslima, дай мне говорить. O'zim haqimda gapirib beray dedim. U videoga aytdim, kelganman deb, kelgan emasman. Dadam bilan kelgan biza. Birinchi ayam kelganlar 2003-yil или 2004 ayam kelganlar, bir yildan keyin biza kelganmiz. 6-sinfni tugatib kelganman. Так, Samarqanddan, Kattaqo'rg'ondan aytdim. Rossiyaga kelganmiz. Birinchi shaharimiz Saratov bo'lgan. Сейчас видео снимаю. Подождите, bir minut, не успею. Потом попробую. Я тебе сейчас дам. Подожди, подожди. Saratovga kelganmiz. Saratovda ham keyin отдельный video qilib aytib beraman, qanday yashaganimizni, ne kunlarni ko'rganlarimizni, keyin ularni ham aytib beraman. 2013-yil dekabr 2014 запрет bo'ldim. 2 yil O'zbekistonga yashab keldim. Qizim qolib ketgandi, katta qizim bor edi u payti. Граница ga kirdi chiqdi qilamiz deb, dokument qilamiz deb, man qolib ketdim, ukam o'tib ketdi Rossiyaga. Davomi bor.